Hop, Buxoroga balu chiqarib yuboryapman. Ikkita orxideya самец full red, ikkita five color самец подросток laridan, такой 7-8 santimetr и yettita kobe balig'i hamda bu yerda taxminan ajratdim maylendi baludan bitta самец, to'rtta самка, undan tashqari 13ta мудока. Мудока ni ko'pchilik so'rayotgandi. Bu akamlar oldirib qo'ygan edilar 13tasini, hammasi o'zi 13ta qolgan edi, hammasini ketyapti Buxoroga. Maylendini размер i mana shunaqa 5-6 santimetr bo'lganiga taxminan orqa teshigidan ja yaxshi ko'rinmadiyu, tashqi ko'rinishidan bitta самец, to'rtta самка qilishga harakat qildim. O'zi самец i ham mana o'zi yirikroq, to'qroq bo'lib turibdi. Shu, xudo xohlasa, ketyapti Buxoroga. Eson omon yaxshi yetib olsin. Hozir taksiga chiqarib yuboraman.